İctimai muammolar hal edilsa, aholi vakillari ana shu hududni rivojlantirish uchun ham o'zlari qaysidir ma'noda mas'ul bo'lishi kerak. Hech bo'lmasa daraxtlar oqlanishi, ariqlar tozalab qo'yilishi kerak emasmi degan fikrlar bejiz aytilayotgani yo'q. Va navbatdagi vaziyat ham shu paytgacha muammo bo'lib kelayotgan holat va insonlarning o'limiga ham sabab bo'lyapti kerak bo'lsa. Surxondaryo viloyati chegara postida fuqaro ichki a'zolariga geroin vositasini olib o'tib ketmoqchi bo'lgan, lekin skanerda aniqlanib qoldi. 15 16 Siz tasvirlarda ko'rib turgan ushbu 42 dona silindrsimon konteynerlarga joylashtirilgan ustki qismi skotch bilan o'ralgan geroin giyohvandlik moddalarini qo'shni mamlakat fuqarosi ichki a'zolariga yutib, aerotom chegara bojxona posti orqali mamlakatimiz hududiga olib kirishga uringan vaqtda to'xtatib qolindi. Qo'shni davlat fuqarosi kirish piyodalar zaliga o'rnatilgan body scan inson tanasini skanerlash qurilmasi yordamida bojxona nazoratidan o'tkazilganda uning ichki a'zolarida yumaloq shakldagi shubhali tasirlar borligi aniqlanib, Termiz shahrida joylashgan Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Surxondaryo viloyati filialiga olib borildi. Tibbiyot xodimlari yordamida muolajalar o'tkazildi. Ushbu moddaning vazni esa 298 grammni tashkil etdi. Yil boshidan bugunga qadar Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasi tomonidan bojxona chegaralari orqali noqonuniy tarzda turli xildagi 17 kilogramdan ortiq bo'lgan giyohvandlik moddalari O'zbekiston hududiga kirib kelishining oldi olingan. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematullayev, Markaziy studiya. İçki YouTube o'tkazilayotgan giyohvand moddalar, xo'p, organizmga joylashtirildi ham deylik. Aniqlangandan so'ng u qanday olinadi deb bizga ko'p murojaat, savollar yo'llashadi va yuqoridagi lavhada shu savolga javob bor edi, ammo hozir bizni ko'rib o'tirganlar orasida ko'ngli bo'shlar bo'lishi mumkin deb o'yladik va uni efirga berishni joiz topganimiz yo'q. Qanday kirgani, qanday chiqqanini va biz hozir yana bir chegara bojxona posti Toshkent viloyati Yallamadagi, demak, yangi qulaylik haqida gapirmoqchimiz. Endi 3 soatlik ishni 10 daqiqada hal qilish mumkin, deyapti mansabdorlar. O'zbekiston Qozog'iston chegarasida joylashgan Yallama bojxona postida o'tkaziladigan barcha amaliyotlar raqamlashtirilgan deyilmoqda. 5 gektarlik maydonga kengaytirilgan ushbu chegara bojxona posti asosan yuk avtomobillari, yengil avtomashinalar va piyodalar uchun xizmat qiladi. Post bir kunda 1000 ta avtomashinani sig'dirish imkoniyatiga ega, lekin pandemiya sabab ayni paytda 300-350 ta avtomashina harakatlanmoqda. Men ayni paytda juda ham qiziq hududda turibman, ya'ni mana bu oyog'imiz ostidagi temir panjara orti Qozog'iston hisoblanadi. Bu yer esa O'zbekiston. 13 metrlik masofa esa neytral hudud hisoblanadi va aynan shu neytral hududda yuk mashinalarini dezinfeksiya ishlari amalga oshiriladi. Har bir avtomashina maxsus qurilma orqali dezinfeksiya qilinib, skaner qurilmasida radioaktiv moddalar bor yo'qligi aniqlanadi. Undan so'ng esa avtomashina avtomatik rasmga tushirilib, davlat raqami orqali hali manzilga yetmasdan u haqdagi ma'lumotlar ichkaridagi bojxona inspektor qo'lida bo'ladi. Mana mana shu joyda ko'rsangiz, transport vositasi to'xtamaydi. Har bitta o'qiga bo'lgan vaznni ham biz avtomatik ravishda o'lchab olamiz. Haydovchilar ham karantin davrida nazoratdan chetda qolishmagan. Tibbiyot xodimlar tomonidan koronavirusga tezkor test topshirib, sog'lomligi aniqlangandan so'nggina manzilga kirish ruxsat etiladi. 10-15 minut analiz javobi chiqquncha bu yerda kutib turadi shofyor. Yurtimiz hududiga kirib olgan avtomashinani esa maxsus qurilma o'rnatilgan avtoulov ringendan o'tkazadi. Texnika zamoni avvalgi dahmasi. Yuklarni birma-bir tushirib tekshirishdan ham xoli qila oldi. 2 yil avval ham ushbu bojxona postida demak 2 ta kirish hamda 2 ta chiqish yo'lakchalari mavjud edi. Hozirda esa ularning soni 11 taga oshirilgan. Bu ham haydovchilarni tezkor chegaradan o'tishlarini ta'minlamoqda. Endi esa ichkariga kiramiz. Bepul Wi-Fi tizimiga ulangan katta monitorli smartfonlar yo'lovchilarni bojxona tizimidagi yangiliklardan xabardor qilsa, ona bolaxonasi va tibbiyot punktlari ehtimoliy vaziyatlarda katta ko'makchi bo'la oladi. O'ta yaxshi, oldinga qaraganda o'zi yaxshi. Ancha yo'lini ochib qo'yishgan, ancha yordam oldin ochib turardik. Hozir ochirdi yana muammosiz o'tyapmiz. Ichkarida o'rnatilgan body scanner orqali xavfli moddalarni ichki organiga joylab kirayotgan ayrim uddaburonlar ham tezda fosh qilinadi. Kirib kelish hududidan boshlab, o'sha yerdan fuqarolar kirib, to chiqib ketguncha bo'lgan xatti-harakat hammasini kuzatadi, mikrofonda bir signal beradi. Bojxona chegara postida 100 nafar xodim bilan bir qatorda 12 ta xizmatchi itlarga ham ish yetarli. Koptok bilan qiziqtirilayotgan SM laqabli bu 4 oyoqlik ham mana 3 yildirki shu yerda xizmat olib bormoqda. Bino ichidagi kol markazga ulangan maxsus qurilma orqali haydovchi va yo'lovchilar qiyinchiliksiz o'z muammolariga yechim topa olishadi. Birgina tugmachani bossa bas.
oxirgi sizga murojaatlar qanaqa bo'ldi? Muammoli mashinalar bo'yicha murojaat qilishgan. Ayni savollar bo'ladi, rasmiylashtirib bo'yicha. Biz tomonidan 5 minut 10 minut ichida hal beriladi. Boshqona rasmiylashtiruvi jarayonlarini tezkor hal qilish maqsadida tashkil qilingan yagona oyna tizimi esa murojaatchilarni bir yerning o'zida barcha ishlarni daqiqalar ichida bitirib chiqishlariga xizmat qiladi. 100 litr avtotransport vositasi o'rniga hozirgi paytda sutkasiga 1000 ta avtotransport harakatlanadi. Eng qizig'i ana shu 150 ta avtotransport vositasini bojxona ko'rigi rasmiylashtiruvi chegara nazorati va karantin nazoratlari jarayoni eng kami 1 soatdan 3 soatgacha amalga oshirilgan bo'lsa, hozirgi vaqtda bu narsa 10 minutdan 20 minutgacha mana shu barcha jarayondan o'tadi. Bir so'z bilan aytganda, respublika bo'yicha birinchi raqamli post maqomiga ega bo'lgan yallama chegara bojxona posti eng zamonaviy axborot texnologiyalari bilan jihozlangani, infektiosk va inspektsion ko'rik majmualari bilan namunaviy deyishga haqli degan fikrda manzilni tark etdik. Yulduzxon Olimova, Mohirish Muhammedov, Navro'z Qushbaxtov, Markaziy studiya uchun. Chegaraoldi hududlar ikki mamlakat o'rtasidagi kirdi-chiqdi jarayonlari va ularni rasmiylashtirish. Ilgari vaziyatning qanday bo'lgani va hozir qay holatga kelganini yo'llardan foydalanuvchilar yaxshi biladi. Lekin ba'zi mutaxassislar ogohlantiradigan vaziyatlar yuzaga keladi. Kuchli sovuq bo'lishi mumkin yoki shamol bo'lishi mumkin, zarurat bo'lmasa yo'lga otlanmang deb. Xorij maydonidagi eng so'nggi xabar va yangiliklar bilan tanishish fursatidamiz. AQShda ham chiroq yo'q. Alabama shtatida tornado sabab aniq batafsil ma'lumotni hamkasbimiz Timur Rajabov hikoya qilishi mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Markaziy studiyani xorijda sodir bo'layotgan eng so'nggi va muhim yangiliklar bilan davom ettiramiz. Alabama shtatidagi kuchli tornado 5 kishini halok qildi. Mahalliy hokimiyat va favqulodda xizmatlar zararni baholashda va qurbonlarni qidirishda davom etmoqda. AQSh milliy ob-havo xizmati ma'lumotlariga ko'ra, shtatda 7 ta tornado haqida xabar berilgan. Tornado Pelham shahridagi 30 dan 50 gacha bo'lgan uylar va inshootlarga zarar yetkazgan. Tornado oqibatida janubi sharqda deyarli 55 ming kishi, shu jumladan Alabamada 36 mingdan ortiq kishi elektr ta'minotidan uzilib qolgan. Suvaysh kanalining to'silib qolganligi tufayli jahon savdosi soatiga 400 million dollar yo'qotmoqda. Atrofdagi suv tubini qazish ishlari boshlandi. Suv tubini chuqurlashtirish ishlari maxsus kemalar yordamida konteyner tashuvchi kemaning har tomoni bo'ylab olib borilmoqda. Ayni paytda Suvaysh kanalida kemalar harakati to'xtab qolgani tufayli yirik tirbandlik yuzaga kelgan. Norvegiya kema egalari uyushmasi ma'lumotlariga ko'ra, Suvaysh kanali hududida jami 150 ta kemaning harakati to'silib qolgan. Ushbu kanalga dunyo yuklarining qariyb 12% to'g'ri keladi. U O'rta Yer dengizini Qizil dengiz bilan bog'laydigan hamda Osiyo va Yevropa o'rtasidagi eng qisqa dengiz qatnovini ta'minlaydigan yo'l hisoblanadi. Ayni paytda Suvaysh kanalining to'silib qolishi oqibatida talofat kuniga 9,5 milliard dollarga tushmoqda. Kema halokati orqali kanal bo'ylab harakatlanish to'sib qo'yilgandan so'ng neftning narxi 5.77% ga o'sib, 1 barrel uchun 64.3 dollarni tashkil etmoqda. Karantin sabab tabiat shu qadar tozalangandan Venetsiya kanallariga delfinlar qaytdi. Italiyada koronavirusning 3-chi to'lqini sabab davom etayotgan navbatdagi lockdown vaqtida shahar suvlarida delfinlar ko'ringan. San Marco maydonidagi kanallarda ko'rinish bergan delfinlar ona bola ekani taxmin qilinmoqda. Shahar hukumati delfinlarni qaytarib dengizga olib borishni tashkillashtirdi. Politsiya va sohil xavfsizlik xizmati akustik qurilmalar o'rnatilgan 7 ta qayiqdan iborat kichik karvonni suvga tushirgan.